aqshda covid 19 pandemiyasi davridagi ilk qo'rquv yengilishi bilan odamlar avvalgidan da ko'proq vaqtini ochiq havoda o'tkazishga odatlandi bunday tendensiya mamlakatda qayiqsozlik sanoatini ham o'stirib yubordi so'nggi tadqiqotlar natijalariga ko'ra aqshda qayiqsozlik sanoatining yillik savdosi 2018 yildan 2023 ming yigirma uchinchi yilga qadar o'ttiz olti o'sgan avvalgi 170 yuz milliard dollarlik ko'rsatkich endilikda 230 yuz milliard dollarga yetgan bu sanoatga aloqador ish o'rinlari ham 14 to'rt foizga oshgan qayiqsozlik sanoati va ish o'rinlari o'sishi bo'yicha florida yetakchi kaliforniya ikkinchi texas esa uchinchi pog'onani egallab turibdi aqsh poytaxti ham yetakchilar safida Chris Bloyer Potomac daryosida shu soha mutaxassisi qayiqlar uchun navbatda turganlar ko'p deydi u qayiqqa egalik qilish arzonga tushmaydi qayiq narxidan tashqari uni qantarib qo'yadigan joy ijarasi uchun ham xarajat qilish kerak kolumbiya island marina kompaniyasida narx да joy hajmiga qarab yiliga 2000 mingdan 10000 ming dollargacha biznes esa avjida

odatiy kundalik yumushlardan yiroqda so'lim sohil va daryo bo'yida bo'lish maroqli deydi bloer daryo bo'ylab fikrdosh va maslakdosh insonlarning o'ziga xos jamiyati shakllanib ulgurgan dilshod asadullayev amerika ovozi uchun